O'tgan insonlardan biri 70 yıl bir haykalga ibodat qildi deydi. Haykalga sajda qildi, haykalga qurbonliklar qildi, haykalga qarab namoz o'qidi, istagini shundan so'radi, hojatini shundan so'radi. Oxiri yosh qarib qoldi. Qarasaki shuncha yildan beri ibodat qilgan sanamidan bir marta sado yo bir marta xushxabar yo bir mujda bo'lmadi. Oxiri aytdiki, shuncha yil 70 yil shu sanamga ibodat qildim. Endi musulmonlar ibodat qilayotgan somatga ham ibodat qilay. Somat Allohu somat, hamma narsadan behojat bo'lgan zot. Biz muhtojmiz. Umrimiz davomida ibodat qilsagan qilmasagan Alloh bizlarga muhtoj emas. Biz umrimiz davomida ibodat qilsagan qilmasagan biz Allohga muhtojmiz. Somatga ibodat qilay deb yo somat dedi Alloh taborak va taolo arsh-i azamda turib labbay yo abdi nima deysan ey bandam nima hojating bor degan ekan. Bu holatni ko'rgan farishtalar ey Allohim ey Robbim Abu Badbag mushrik 70 yil bir haykalga seni xudo deb ibodat qildi. Mana shunga sajda qildi. Shunga ibod qurbonliklar qildi, hojatini so'radi. 70 yil senga shirk keltirgan inson bir marta somat deganda nimaga labbay deding deb so'rasalar, Alloh taboraka va taolo aytki, ey farishtalarim, 70 yil mana shu bandam shu haykalga ibodat qilib, yo sanam, yo sanam dedi. Bir marta sado chiqmadi, bir marta javob chiqmadi. Agar yo samat deganda men ham indamay tursam, o'sha haykaldan meni nima farqim bor degan ekan. Ey birodar, bugun somat demaysanmi? Joy namoz ustida o'tirib, qiblaga qarab o'tirib, svetni o'chirib, qop qorong'i uyga kirib olib turib, bugun borib, bugun kechqurun xuftondan keyin go'yoki qabrimizda o'tirgandek o'zimizni his qilib, hozir men qabrimga kirdim. Hozir mana shu joydan eshik ochiladi-yu, Allohning munkar nakir farishtalari kiradi, kiradi. Mani hayotimdagi 70 yil, 80 yillik hayotimni hammasini birma-bir menga ko'rsatib, qilgan ishlarimni ko'rsatadi, ro'para qiladi. Men hozir nima degan odam bo'laman? Nima qilib qutulaman bularni changalidan deb bir his qiling, qalbingizga hidoyat keladi. Qalbingizga iymon nuri kiradi. Hayolingizga yaxshiliklar qilgis keladi. Hayolingizda gunohlardan tavba qilishlikka harakat uyg'onadi birodarlar. At-taibu minan zambi kama la zamba lahu. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qarang, mujdalarini qarang, bashoratlarini qarang. Gunohlaridan tavba qilguvchi bandalar go'yoki gunoh qilmagan inson bilan barobar dedilar. Mayli nimalardir qildik, nimalardir ichdik, nimalardir ichirdik, nimalardir dasturxonlar yozdik. Bu dasturxonlarimizni aksariyati xudoni la'natiga sabab bo'ladigan dasturxonlar edi. Oyoq xonadonimizda mast bo'lgan insonlar urushdi, bir-birini pichoqlashdi, xotinini taloq qildi, yo'lda avariya qildi, birovni bosdi. Hammasini qildik. U gunohlar turibdi. Endi birodarlar, tavba qildim. Parvardigor, gumroh ekanman. Shaytonni birodari ekanman. Nafsimni quli ekanman. Endi tavba qildim deb bugun qaytadigan bo'lsak, Allohning birinchi va'dasi, sizlarni qilgan barcha yomonliklaringizni yaxshilikka almashtirib qo'yaman, deyapti. Bir ikkinchisi Alloh subhanahu va taolo bandasini tavbasini tavbasini shunaqa intizorlik bilan kutar ekan. Shu tavba qilib qolar, bugun tavba qilib qolar, bugun qaytib qolar deb. Qarang, farishtalarni yaratib yelkamizga qo'yib, bizlarni o'ng yelkamizdagi farishtaga savob, gunoh, hali xayrlik amallarimizni yozasan, chap yelkamizga gunoh amallarni yozib farishtalar qo'yib qo'ydi. Bir inson bir bilmasdan bir narsani gapirib qo'ydi, bir ishni qilib qo'ydi. O'ng yelkadagi farishta chap yelkadagi farishtadan, "Ey birodar, mana shu insonga mas'ulmiz. Alloh taolo shu insonga bizni mas'ul qilgan. Mana bu inson lekin bir xato qilib qo'ydi, gunoh qilib qo'ydi. Sen bana şunu, günahını kıyan hatasını 7 saat yazmayı durgun deyip iltimasam kılar eken, bana şu iltimasını kabul kılıp, çap yelkemizdeki farişi şu hatamızı yazmayı hem durar eken, ana şu 7 saat içi de tavba kısak, biz uçur bu Allah'ın büyük fazlı, büyük kerem yeken. Yeni şu işlerini kıldık.
ibodat yo'liga o'tdik. Masjidlarga qatnay boshladik. Ro'zalarni tutyapmiz. Endi bir o'sha paytlardagi davralardagi o'tirgan birodarlarimiz bilan birga o'tirib qoldik-da, aytayaptiki, "Ey birodar, qara o'sha paytlarda o'tirgan ishlarimizni qara. Voy, mazza qilib haligilarni ichib, kayf qilganlarimizni qara, esingdami? Bir davrlar ekanda" deb sizga o'tkinchida o'sha g'urbat hayotingizni eslatib qo'ydi. Endi biz nima qilishimiz kerak ekan? Tavbayna so'q qilgan, ikkinchi bu gunohni qilmayman degan banda nima deish kerak ekan? "Ya birodar, sen beni kim bilandir adashtiryapsan? Men sen aytgan odam emasman. Qachon qilganman men bu tonsin ekan." Bu gunohni bo'yniga olmasin ekan, o'sha insonga ajr qancha berilayotgan bo'lsa, o'sha tongandan keyin savob ikki hissa yozilar ekan. "Voy, oy, qara ya, bir davrlaringda bir mazza qilib yurgan paytlarimiz ekanda dedingiz, ikki hissa gunoh yoziladi." Nega? Siz o'shani orzu qilganlik uchun. Endi ulamolar aytadi, bir inson hayoti dunyoda 70 yil yashadi. 70 yılını 35-40 yılını zalolatda o'tkazdı. İbadetsiz, harom xarish ichida o'tkazdı. Tavba kıldı. Yaxshi yo'lga o'tdi-da, bir 20 yıl ibadette o'tdi. 20 yıl hayatını ibadette o'tkazdı. Tavba da o'tkazdı. Yaxshi amallar bilan o'tkazdı. Endi şu arzimagan 20 yıl ibadeti uchun abadi cennetga kirishligi bu Allohning adolatimi deyapti. Bir inson 50 yıl, 60 yıl yaşadı-da, günahdan başını tartmasından, tövbe kılmasından günah içinde ötüp gitti hayat. Ahir gün nefesi geçti günah kıldı, içti, başka işlerini kıldı da ölüp gitti. Şu arzımagan hayat için cehennemli abadi azabını verişti Allah'ın adaletine tahrik eder misin? Ulamalarına tahrik eder diye. Demek etse birinci insan, birinci insan 40 yıl günah kıldı, tövbe kıldı, yakşı amelge köştü, ibadette ameli salihatta ötü yaptı. Qazoy qadarga ro'para bo'lib o'ldi. Farishtalar aytar ekan, "Atigi 20 yil ibodat qildi-ku. Bu shu ibodat uchun sen buni gunohini kechirib jannatga kirgizib, tavbasini qabul qilasanmisa, men buni tavbasini ham qabul qilaman, buni gunohini ham kechiraman, buni jannatimga ham kirgizaman." Nimaga 20 yilga desa, agar bunga ajal kelmaganda, davri qiyomatgacha hayot berganimda mana shu yo'lda ketgan bo'lardi. Bu ibadetten bu kayıtmagan bölerdi. Şunun için bunu cennet gelir. Bayağı adam mı çıksa? Günahtan kayıtmayı ötüp gitti. Erzemegen günahı da bunu tavbasını kabul kılmadın. Günahını keçirmedin. Onu cennet, cehennemde kırgızdın. Bunu tavbasını kabul kılmayayım ben. Onu günahını keçirmeyeyim ben. Onu abadi cehennemde kırgızdın. Ne gelsin? Eğer bu olup kalmagandı, bora bor günce hayatın ahir geçişi şu yolda ölerdi, şu işini kırıp getirdi. Şunun için bunun niyetini yamanlık için ben bunu hiç kaçan geçirmeyeyim ben derken. Niyette bugün doğrulayayım. Hala kança kança adamlar nedeniyle azar bergenlerimiz var. Kança kança adamlarla zulüm kılgenlerimiz var. Kança kança adamlarla gıybet koydu, tuhmat kılgenlerimiz var. İşhanelerde başka her kança kançalar buranın malını yiyip özleştirip hali bin malol yürgenlerimiz var. Hali bu tövbe bendeni Allah bilen bende ortasındaki amellerge bulsa endi o tövbe kılgı üçünü endi yine bitti masuliyet yüklüydü ki kimli gıybet kılgen bulsa, kimli tuhmat kılgen bulsa, kim molini yiyen bosa borup o'sha haq egalaridan kechirim so'rab u bandalarni ham rozi qilishlik sharti ham turibdi har bir yerda. Otamizga tik qaragan kunlarimiz bo'ldi. Otamizga dovushlarimizni baland chiqarib gapirgan kunlarimiz bo'ldi. Onamizga "Siz mening ishimga aralashmang, mening ishimga burningizni tiqmang" degan insonlar o'tiribdi. Aka uka bilan yuz ko'rmaslar qancha, qavm qarindoshlar bilan siylay rohimni uzib qotiyur rohimga aylanganlar qancha, hozir bugun kecha ichib yurganlar qancha, qancha qancha gunohlarni qilyapmiz birodarlar. Tavba qilaylik. Tavba qilganda ham birodarlar qaytib bu gunohni qilmaydigan darajada tavba qilsak, Allohning va'dasi haq. Bugün onadan tug'ilgan kunimiz qandoq pok bo'lsa, xuddi mana shundoq pok bo'lamiz birodarlar. Tavbaga shu ajilu bit tavbati qoblal maut, ajilu bis solati qoblal faut deydi. Tavbaga shoshilinglar, o'lim kelmasdan burun. Namozga shoshilinglar, qazo bo'lmasdan burun deydilar.
umrumuzu oxiriga nafasimizdagi tavba e'tiborsiz Firavunni tavbasiga o'xshab qoladi. Tavba qachon bo'ladi desa tavbani qarang. Tavbani tavbadan farqi bor. Mana hozir eshitdinglar. İçimizde yosh-yosh yigitlar, 40-45'ga chiqqan yigitlar ichib yurganlar bordir. Boshqa gunohlarni zino qilib yurganlar bordir. Mana shu bilagingizda kuchingiz bor edi, belingizda quvvatingiz bor edi. Ey men xudo urib qo'yibdi-ku, men shuncha ishlarni qilib qo'yibman-u, endi bu ishdan qaytishim kerak ekan deb bugun o'sha aroq ichganda butilkalab ichib tashlaydigan, zino qilganda bir nechtasini qatorasiga zino qiladigan quvvatda tavba qildimsiz, tavbangiz Alloh taolo dargohida qabul bo'ladi. Ertaga doktor ey içmeyin, içsez ölüp kalasınız digende ay endi biz içmezligimiz gereken de içmezligimizin en keyif faydası yok buradalar. Fahşa ayol ya betin kursun kariye haliyen yürüpsen mi deyip hayda varken de biz de vaktimiz oturttu deseniz o tavbanın endi faydası yok buradalar. Huddi Firavun'un tavbası yok. Ben de Allah'dan yalvarıp köz yaş bilen soruştuk gereken. Allah'a istiğfar aytib so'rashlik kerak ekan. Boyaga men ichsam ham, birovga zulm qilmayman, birovga yomonlik qilmayman. Mani ko'nglim pok degan insonlarga janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey ummatlarim, men bir kunda 100 marta gunohimga istiğfar so'rayman, sizlar ham so'ranglar dedilar. Payg'ambar alayhissalom nima ichganmidilar? Ha? Hech kimga yomonlik. Voy o'ylab ko'raylik davoyimizni ne kadar yomon ekanligini, dahshatli ekanligini o'ylab ko'raylik. Rasululloh de zotga liyafiralakallohu ma taqaddam. Sizni o'tkinchida va kelajakda gunohlaringizni kechirdim. Demak, payg'ambardan xato sodir bo'lar ekan. Payg'ambar ham xatoga qo'l urganligi uchun men sizni xatolaringizni, avvalgisini va kelajakda qiladigan xatolaringizni kechirdim deb tursa-yu, biz ojiz bandalarda xato bo'lmaydi deb kim aytadi? Kim xato qilmaydi? Kim xato qilmayapti? İkinci amal do'zaxdan saqlanib qolishligimizni ikkinchi amali bu amali solihot ekan. Yaxshi amallar qilish kerak. Yaxshi amallar nimada? İmon eng go'zal amal, 5 mahal namoz eng go'zal amal, Ramazon ro'zasi eng go'zal amal. Zakot Alloh qodir qilgan bo'lsa eng go'zal amal, haj eng go'zal amal, ota-onani duosini olish, ularni xizmatini qilish eng go'zal amal. Qo'ni qo'shniga yaxshilik qilishlik, qarindosh urug'lardan siylay rahimda, mahallalardagi yetim yesirlarni boshini silash, ularga yordam qilish, hammasi bu amali solih, amali solihotlar ko'p, cheksiz, lekin uni ajri Alloh taboraka va taolo tomonidan 10 dan 700 barobargacha belgilab qo'ygan. Mana bu shuncha harajat qarang, shuncha dasturxon, shuncha inson. Bu amali solihot emasmi? Yaxshi niyat emasmi? Farzandlar haqiga duo olish niyatida shuncha qara. O'tganlarning ruhi bahraman bo'lmaydimi? Eshitib o'tirgan insonlar, mana shuncha inson o'tiribsizlar. Mayli shu gaplardan bir xulosa chiqib, Xudo sizlarni qalbingizlarga tavfiq berib turib, bugun tavba qilib qolsanglar bu amali solihot emasmi? Bu amali solihotga shu insonlar sababchi bo'lmayaptimi? Birodarlar, bu tavba haqidagi gap tugamaydi. Bu Qur'on mavzusi bu. Hadis mavzusi birodarlar, bu tavbani bugun ushaylik. Bugun qo'limizdan chiqarmaylik. Allohga qasam bilan aytaman, agar o'sha o'tkinchidagi gunohingizdan qaytsak, Alloh subhanahu va taolo bizlarga bilmaganlarimizni bildiradi. Vattaqulloh va yuallimuhumulloh. Xudodan qo'rqinglar, sizlarni bilmagan narsalarni men bildirib o'rgataman deyapti. Xudodan qo'rqing, qalbingizga shunaqa bir xotirjamlik kiradi, shunaqa sokinlik kiradi. Birodarlar, dunyoda bo'layotgan barcha narsalar, kasalliklar, odamning hayotidagi behalovatlik, uyqusizliklar hammasi nimadan kelib chiqyapti? Psixologiyadan kelib chiqyapti. Psixologiya degan narsa bor. O'shanga hozir shuni ilmini o'qigan odamlar bor, erkak ayollar borda bemorlar chaqiradida o'shani boshida yarim soat leksiyani o'qiydi. Leksiya o'qiydi. Men bir nechtasini tepasida turdim. Shu psixologiyalarni fanini o'qigan odamlar haliginlarga haligi beryapti, deb kasallarga bir umid. Yarim soat 45 minut eshitdim, cho'pchaydan boshqa narsa emas. Ertaydan boshqa narsa emas. Siz o'sha g'amlardan qutulmoqchimisiz? O'sha
teşvişlerden, hayalinizi çulgab yotgan muammolardan qutulmoqchimisiz? Allohning kalomini o'qing-da, Allohning kalomini hayotingizga tatbiq qiling. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha asa rabbukum an yubdilakum o'qing-e qor. An yukaffir anhum sayyiatihum ve yudhilakum ana Allah'ın ana. Şayet ki Allah Teala'ya nasuh tövbe nasuh kılsalarınız, şayet ki Allah Teala sizlerini yomonliklaringizni yaxshilikka almashtirib ve sizlerini günahlaringizni keçirip özünü cennetine kirgiz varsa deyapti. Şükür, maksat şükür. Kalbdagi g'amni sug'urib oladigan, hayolimizdagi g'amni sug'urib oladigan birdan-bir davo tövbe bu. Tövbe qiling. Hamma g'amdan qutqazadi. Hamma tashvishdan qutqazadi. Ishonmasangiz bugun tavba qiling. Allohim, tavba qildim. İçkilikni o'zimga harom qildim. Chekishni harom qildim. Qasam Alloh, men bu narsalarni qarash, u ichilayotgan dargohlar, davralar, dasturxonlar yaqda tursin. Men buni betini ham ko'rmayman deb hozir tavba qiling. Qalbingizda shunaqangi lazzat bir hayotga bo'lgan İhtiyoq, oilangizga bo'lgan mehr, ota-onangizga bo'lgan hurmat, atrofdagi insonlarga nisbatan muhabbat uyg'onmasa keyin gapiring. Sahobiylar qanaqa gunoh ichida yashadi, qanaqa zulmlarni qildi. Bularni bu darajaga yetkizgan narsa nima? Birdan bir narsa tavba birodarlar. Tavba qilaylik, Alloh bizlarni shoyat gunohlarimizni kechirib, yomonliklarimizni hozir yaxshilikka almashtirib, o'zini jannatiga kirgizsin.